Сәлам hammaga, do'stlar, va bu bizada vlog bo'ladi, sizlar Mubinga Jam kanalidasizlar. Вот. Bu videoni boshlashdan oldin bu videoga like, подписка va колокольчик bosib qo'yishni unutmanglar. Ko'rib turganingizdek, men hozir o'zimizning uyimizda video olmayman, chunki biz mehmonga ketayotganimizda video olgandim. Вот. Hozir biz mehmondamiz. Bu yerdagi manzaralar вообще chiroyli. Hozir sizlarga bu yerdagi gullarni ko'rsatib o'taman. Mana shuncha gullar bor. Birinchi bunaqa gul, bu judayam siyog'rang gul ekan. Judayam chiroyli, xuddiki anavga o'xshar ekan. Pushtirang gul bo'ladi, эстетичный, shunaqaga o'xshar ekan. Нормальный gul. Keyingisi bu bunaqa chiroyli gul. Menga o'zi guli yoqadi. Вот. Вот bunaqa gulga ham ko'zim tushib qoldi. Judayam chiroyli gul ekan bu ham. Вот. Sizlar ham agar bozorlarda ko'rib qolsa, bu haqiqiy gul emas, boya olganlarim haqiqiy gul edi. И botlarda ham gullar bor. Вот. Mehmondamiz. Bu mehmonni gullari. Do'stlar, o'zimni ko'rib qoldim. Mana jiyanim bu Yasmin. Jiyan emasman. Mana shunaqa o'yin o'ynayapmiz. Вот. Juda chiroyli. Videolar olyotgandik, короче, hozir sizlarga qo'limdagi hamma xinalarimni обзор qilib chiqaman. Вот. Hozir sizlarga обзор qilib o'taman. Birinchi xina bunaqa uzukchali xina, juda ham chiroyli. Ikkinchi xina bunaqa ketgan. И uchinchisi yurakcha. Hozir hali bu hammasi emas. Dugonamga qilganman. Asira plus Mubina равно LP demoqchi edim, o'xshamagan, yuvib tashlaganman. И bu ham, bu yurakcha. И bu yerda bunaqa Mubina deb yozilgan. Xuddi tatuirovkaga o'xshab chiqqan. Zerikib ketdik. Bitta xonada bir soatdan beri o'tiribmiz. Hozir ko'chaga chiqamiz-da, sizlarga ham video olaman. Вот, ketdi. Ko'chaga chiqishga qo'shmayapti. И voy, olish esimdan chiqibdi. Tirnoqlarimda ham mana shunaqa yurakchali anavi qo'yganman. Ko'chaga chiqyapmiz. Do'stlar, chiqib oldik. Вообще g'alati. Jinsi bilan anavi kiyib kelganman. Chunki krossovkam yuvilgan edi. Shu g'alati. Ужас. Biza ko'chadamiz. Mana bizani ko'chamiz. Mahallani boshiga borib kelamiz. Aylanib yuribmiz. E'tibor bermaysizlar, tufli bilan, jinsi bilan tufli kiyganman. Просто chunki krossovkam yuvilgan edi. Mana bu ham. Mana bu ham. Voy. Biz g'alati shunaqa odamlarmiz, hammamiz qarayapti. Mayli, ketdim. Videoni nomini nima deb qo'yaman bilmadim. Zaryadim kam, shuning uchun tezroq olamiz. 11. Voy. Ketamiz, mana bizani soyamiz. Просто ужас. Mahallalarni ham videoga olib ketyapmiz. Вот. Bir xil yozib yuborishibdi. Bitta bloger bor ekanda. Ismi nima edi nomi? Muslimka Jem ekan uni ismi. Bilmadim, ko'rasizlarmi yoki yo'q. Shundan video olasizmi deb, shundan ko'rib video olasizmi debdi. Man u qizni даже tanimayman. Вообще bilmayman u qizni, короче. Вот man просто xayolimga kelgan ismni qo'yganman. Mubinka Jem, всё. Ana aylanib yuribmiz. Hozir videoni tugaydi, do'stlar, aylanib turinglar. Voy, bizni mahalla bunday emas edi. Вот. Surxondaryodagi. Да, man Surxondaryoliman. Bu Surxondaryo emas. Вот. Lekin juda ham zo'r. Toshkent qishloq joy. Да, Toshkent qishloq joy. Mahallani oxiriga ketib qolamiz. Yur orqaga. Yur. Ana. Yur orqaga. Boyagi videomda ko'rsatmaganim tufliyim позор bo'lmaydi. Mana признаваться qilaman. Hozir biza Siz olishim kerak, mumkin tanlaymiz. Bunaqa o'yin o'ynayapmiz. Вот. Обратный ketamiz. Вот. Mana bu tezroq yur. Bizani hozir qidirib qolishadi. Sizlarga uy ham ko'rsatib o'tamiz. Tufli. Do'stlar, позор, позор muncha unaqa deb yozmanglar. O'zim bilaman позор ligini. Chunki bir xil bitta narsa bo'lib qolsa ham, buncha zerikarli video olasiz, muncha bunaqa deb yozar ekan. Ужас, bilmadim. Shularga bilmadim, отписка qilib yuboraman. Вот, sizlar menga подписка bossanglar, man sizlarga shu подписка ni qaytarib qilib yuboraman, xohlasanglar. Вот, xohlaganlar uchun bosganman. Mana. Uyga yo'qotib qo'ydik. Yo. Kamerani boshqa. Tamam, bilaman, yur. Hamma. Yugur. Yo'q, bu emas. Mana, mana, mana. Mana. Ketyapmiz shunaqa. Zaryadim kam o'zi. Cheki zerikkanimni videolar olaman mana. Ana qolib ketdi. Ana yuribdi telefon o'ynab, o'yinlar o'ynab. Ana. Mana uy, bizani uyimiz. Mana bizaniki emas u. Yo'q, mana to'g'ri keldik. Eshikni yopamiz. Mana. Ненормальный какой-то день bo'ldi. Mana bekkamachi o'ynashyapti bir xil. Yuring, aylanaylik. Xullas, do'stlar, hammaga xayr. Вот, лайк, подписка bosib qo'yinglar.